Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Duolar kanalimizga xush kelibsiz. Jufti haloliga yaqinlik qilayotganda o'qiladigan duo. Bismillahir rohmanir rohim. Allohumma jannibna shaytona va jannibish shaytona ma razaqtana. Ma'nosi: Ey Robbim, bizni shaytondan va shaytonni esa bizga nasib etadiganing farzanddan uzoq qilgin. Duoni takrorlaymiz. Bismillahir rohmanir rohim. Allohumma jannibna shaytona va jannibish shaytona ma razaqtana. Ey Robbim, bizni shaytondan va shaytonni esa bizga nasib etadiganing farzanddan uzoq qilgin.